Bugun seni kuning, sevgilim. Voy, bu mengami? Hammasi sen uchun. Ilon? San mani iloncham. Yo'limda go'zal. Ana, hozir man ko'rsataman. Yo'limda go'zallar, sen ulardan go'zal, sevgilim. Sen bilan bir umr qolsam, sevgilim, o'lsamda. E ha. Onam. Onam. Qoch, qoch, onam. Ona, jannati onam. Ha? Otingda mashina ona qani? Onajon, siz uchun mana maxsus. Onajon, o'tiring. Ayo, bu qanaqa mashina? Bu Suez 09. Shuncha pulni qayerdan olding? Onajon, bomba условия: 25% boshlang'ich to'lovni to'lasa, S06 va S09 mashinalar o'zi tan narxda 2 yilga рассрочка, ya'ni foizsiz. Mani dugona moshin oldi-yu, yana birgina bonuslar oldi. Shu bitta moshinga boshqa bonuslar yo'qmi? Bor, onajon, agar siz 100% to'lov qilmagan bo'lsangiz ham sizga televizor va konditsioner sovg'aga beriladi. Bo'ldimi, olib ketamizmi endi? Benzini bormi? Ha, onajon, bundan tashqari полик va полный bak benzin quyib berishar ekan. Ha, xo'p. Oho, shuncha sovg'alarmi? Ha, onajon, shu sovg'alardan tashqari 31 avgustgacha moshin xarid qilgan har bir xaridorga avtomatik lototron o'yinchisiga aylanadi va ikki kishilik Yegiptga chipta tur yutib olishi mumkin. Boramizda. Onajon, qaysi salon sizga 10 million so'mdan ortiq sovg'a beradi? Yana 25 foizini to'lasangiz, sizga foizsiz inomarka beradi. Bu faqat Suez avtosalonda. Ha, Gulzoda. Labbay. Kelinjon, sizga bo'laveradi. Ilon rasmi bilan. Menga o'zimga mos, gavdali, chiroyli moch. Mayli, kelaverasiz. O'g'lim, oldimga kel. Xo'p bo'ladi, jonim onam. Boy kunlarni quvib yetadi shaytonning vasvasasi.